Assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari. Sizlar uchun mana hozir ko'rsataman O'zbekistonda yengillik arxitekturni beton. Mana shunaqa qilib mana xohlasanglar sharsharalar nima bo'lsa mana shunaqangi arxitekturni betonlardan mana qilib beradigan bolla bor. Bemalol aloqaga chiqinglar mana ko'rishinglar mumkin. Mana shunaqa mana devorlarni hammasi mana bu yoqda sharshara mana shunaqa arxitekturni betonlar bilan qilingan sharsharalar mana. Kimga mana shunaqangi xizmatlar mabodo kerak bo'lsa bemalol ekraningizdagi nomerlarga aloqaga chiqishingizlar mumkin. Sizlarni ham uylarni borib qilib beramiz mana mana shunaqangi mana devorlar qilingan bu yerda mana uy ichlarini ham kerak bo'lsa qilinadi mana mana shunaqangi qilib xohlagan dizaynda o'zingizlar tushuntirib bersanglar u yog'ini mana arxitektorimiz